Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan ben, bugun sizlar bilan Husanboy, bugun akam yo'q, bugun sizlar bilan nimaga hali birinchi qismda akangiz olgan, lekin ikkinchi qismda siz olyapsiz deganlarga, chunki akam aytib qo'ygan, ikkinchi qismida sen olasan degan. Men ko'chada edim, unda bu lokatsiyani ikkinchi qismini olyapmiz. Unda biz rolga kirib ketyapmiz, xir kinoga o'xshab ketadi. Sizlar bilan salomlashmasdan sizlarga gapirmay turaman. Xuddi kinoga o'xshab olishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Unda videoni ko'p cho'zmasdan boshladi. Like bilan obuna bosib turinglar. Va meni chaqirishdi. Mana shu yerda edi. Assalomu alaykum. Ana sotaqo'zi keldi. Men sotaqo'z emasman. Albatta sotaqo'zisan. Ha, Ismi bekor. Ha? Ha? Ani? Ani? Qart boq. Ey, ey, ey. Zo'r Meni ekan. ismim nimaga boq deysanmi? Chunki men ko'plar o'ldirganim uchun prezident meni ismimni boq qilib qo'yib qo'ygan. Siz chunki 1 204 ta Odamni o'ldirganman. Sizga kelgan. Hozir tappa qilib yuborishadi mashtoralar. Bo'lmasam sen Men ish qilarkanman o'zimi? qisib tursang aytaman. Hop. Demak, sen birinchi qisib turishimiz o'rinda kerak ekan. sandiqdan narsa olasan. What the fuck, nima qilyapsan? Sandiqdan narsani olasan. Yo, what the fuck? Demak, sen bo'lmasam sandiqdan narsani ol. Yo, yo. Bo'ldi, hozir dadamga telefon qilib olay. Hozir dadamga telefon qilay. Alo, dada, soqol ish qoldi. 2 kunda qaytib kelaman. Hoppa, ko'tingni qis demadi. Hoppa, dada. Yo, what the fuck? Пошёл. Demak, sen anaqada sandiqdan qurollarni ol. Opa. Yo, yo. Parkur markur. Qisib turganingda bu kiyimlarni deb aytardim. Buncha qancha tu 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 san. Men oshig'i tut demadim. Nega? Ha. Kiy tezroq. Shtoningni yech. Degan vidali kiyimam degan. Mana unimizni olmayapmiz. Nimaga qo'yamiz buni? Opa. Demak, sen endi yo, man qisib turganingda aytardim shu narsani. Uni bu qo'yamiz. Bizga kerakli qurollarimizni olishimiz kerak. Bularni olamiz. Kerakli bu qurollarni olishimiz kerak. U mani qurol, mani qurol kerak bo'ladi. Bu qurol kerak bo'ladi. Bo'ldi. Demak, Bo'ldi, tun yo'qol. Nima olishdi aytdimi? Orqamizda bitta uy bor. O'shani eng tepasida katta turibdi. Bu katta turibdi-yu. O'shani o'g'irlash kerak bo'ladi. Ashuni o'g'irlasam bo'ldimi? Ha, o'g'irlasang bo'ldi, пидарас. Xo'p. Mashina bor ekan. Haydasam bo'ladimi? Haydama deyapman, haydama, yo'qol, halol uni. Oh. Сука. Hozir do'stlar. Hozir do'stlar. O deyapmiz mana. Ya, сука. O't, o't, o't. Ne, dadasini o'ldiruvdim, mana u chiqib keldi. Ну mayli. Maka, сука. Hello guys, siz qayerdayiz? O'qlarni bir pasda tugatib, пидарас. Ha. Ha. Voy, ana unda qurol bor. Voy, ana unda qurol bor. Qochinglar. Yo, man orqada, what the oh. Ana unda qurol bor. Qochinglar. Man yonib ketgan ekan. Ha. Endi anaqa пожарный chaqirish shekilli aytdim. Yo, ko'tingni qisu. Mana shu? Qo'shiq qo'yib qo'ydim do'stlar. Do'stlar, shu yoqda rakatsi, shu yoqda aytishuvdi, ehtiyot bo'lib borib borishimiz kerak. Rakatsi shu yoqda. Shu yoqdamidi? Shu yoqda deyishuvdimkin. Hozir uy olmabdi. Onasi buncha qiyin bo'lib ketdi, sota qo'zi. Zo'r. Bo'lmasam lokatsiyani aytaman, agar tog'da bo'lsang pastga tush. Jiddilab yuravermasdan. Bor, tush. Chichqoq. Mana mashina zig'ir tut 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 ekanda. Uni oldingi yordamchim keladi. Ana shu lokatsiyani oldiga borib Mana qo'yadi. keldim, bitta yonib turgan joy bor ekanmish. Как раз. Biz oldimizga yasayman. Ё-моё. Uzra yana video olsami yoki so'kinaveray? Video olmam. Topdingmi? Topdingmi? Shu qanday shunday? Ha, topdim. Bitta anaqa yon anaqa aylanib turgan sota qo'zili narsa topdim. Ну да, shit. Senga mashinam pastga Ya, assalomu alaykum. Ha, o'zim unday kelayotgandimda. Onang. Demak, mana yerda mashina turadi ekan. Mana yerda odamlar rostdan ham вообще ko'p ekan. Mana yerga mashina tiqib tashlaymiz. Да. Сука. Opa, o'sha yerga mashinani tiqdik. Endi qarab turinglar. Opa, shuni otdi. Boshladi menimcha. Opa otdi, demak ketdi otamiz. Otib bo'ldi-ku. Endi sekin. Parkur. Kim parkur deyapti? Kim o'sirib oldi Zayma? Do'stlar, men o'sirib yubordim. Alada do'stlar, oramizda 70 tadan ko'p odam borda. Erkak bo'linglar, kim bomba chiqardi? Bo'ldi-ki, oldik. Kim bomba chiqardi deyapti. Kimni bomba chiqarib shekilli. Ketdi. Chichimordimi? Ishtoniga chichorishdi amaki. Kim gapirdi? No. E bomba! Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Cho'kki qara. Orqangda kim turganini bilyapsan, bratski? Halaga sizlarga sog'a. Yo, orqamizda turibdi. Orqangda odam turibdi, bilasanmi? Qani? Halaga. Yo'q, iltimos otma meni. Yo, bana birov. Pistoletni umuman ishlatmayapmiz bugun. Voy, ko'tagi tut, tut. Uni navbati nima edi o'zi? Ko'tingga tepe degan, to'g'rimi? Ha, xuddi shunaqa tut tut degani tepe degani o'zi biz tilimizda, to'g'rimi? O'q tugab qoldi, bratchkam. Yo! Yo! Halaga hech kim yo'q. Do'stlar, so'kinyapti demanglar. So'kingan yo'q bu videoda. So'kinilmayapti bunda. Yana so'kinyapti ekan devormanglar. Men qonim og'rib ketdi. Qonim og'riyapti. Nima qilaylik, nima qilaylik? Kutib turish, men qo'rqaman. Qo'rqadiganlar ham bor ekan. Turasanlarmi? Jiddisan, kattasan, shunday qo'rqasan. Men tavba qildim. Qo'rqaman-da, uyda ayam kutib turardi. Yomon ekan bola. Kutib turmaysanlarmi? Turamiz, bo'pti, kutib Mana turamiz. Ketdik, давай. Xo'jayini bor edi. Qo'yapti. Oldingda turibman-u. Uyg'otib yubordim aka. Oldingda turibman-u. Oldingda turibman-u, mol. Ichkariga kirib, iltimos, qo'yapman. Ishtonib ko'tarib qo'y. Voy dud. Xizil ekan-ku. Indamay, ishton ko'tarib qo'y. Qo'rqavermaysanmi? Ushasanmi? Yo, men qo'rqaman, ayam ishlik chang bo'ladi nega? Urushma nega? Katta bo'lib ayin akaning kirasanmi? Kiraman-da. Kiraman-da. Men ham kiraman. Eh. Voy do'stlar, mana. Seni ayin hozirdan reklama Hech kimga Sigma aytmaysanmi? Sigma boy, Sigma boy. Hech kimga aytmaysanmi? Yo'q, aytmayman. Qara, mana tepadamiz-u. Men hozir kattaman-u. Katta What the bo'lsam ham fuck? Do'stlar, bo'ldi. Asli katta bo'lgandim, ship emas to'nimga ayam pampers qo'yib qo'ygan. Nimaga bu anaqa haligilaqa oldida kimdir bor ekan? Hasanboy men deganlarga yo'q. Hasanboy emas, do'stlar. Bu boshqasi. Bizni videomizda bitta oshnamiz bor uyimizda. Asha oshnamiz anaqa hozir gapirmayapti. Uyatyapti. Sota hozir qanaqasiga uyatadi bilmayman. Men уже kelibdi. Bo'yningmi? O, bu kartini qaranglar, do'stlar, bu kartini. What the fuck? Kim buni uradi? Shu kushi. Kushi. Kushi kushi ata o'qlar. Qo'shiqni bilasanmi? Bilmayman, lekin bitta qo'shiqni bilaman. Qanaqa qo'shiqni? Otishyapti kim? Lekin biz otmaydi, chunki boydan beri biz ketamiz. Bu O, men suka suka hozir do'stlar. Do'stlar. Anaqa otma, otma. Shunga boydan beri biz kuldirib o'tiribmiz-ku seni. Qadrimizga yetmaysanmi? Sen ikkalalarmi deyli? Ha, shunaqa. Yaxshi. Qarang, qarang, rostdan meni pampersim bu. Qarang. Mani sherigim o'lmaydi, a? Meni ikkalamiz ham turibmiz. Bu kattani men beraymi menga? Aa, olib qochishdi. Do'stlar, bu kartani ko'rsataman, bo'ldi, video tugaydi. Shu bilan video tugadi. Yoqqan bo'lsa like va obuna bosib qo'yinglar. Olgan bu kartamizni ko'ringlar. Hammaga xayr. Like bosmaganimda mana shu bilan betinglarga otaman. Hammaga xayr, do'stlar. Hammaga xayr. Yo'q, yo'q, hammaga xayr.